Doktor. Eshitaman. Ahvol yaxshimi? Ahvol ancha yaxshi, xavotirga o'rin yo'q. Xo'p. Bu narsa kerak bo'lsa men shu yerdaman. Yaxshi. Xabar beramiz. Xo'p. Ey xudo, nimalar bo'lyapti o'zi? Bilib turib o'zimni shu olovni ichiga tashlayapmanmi? Bu nima degani? Bu o'zini o'zi yoqish degani emasmi? Ko'rib bilib turib shu xatoni qilyapman. Axir doktorlar aytib turibdi, qizi yuragi kasal, unga tug'ish mumkin emas deb. Yana o'zini otasi ham aytib turibdi, qizim kasal, oila qurish mumkin emas deb. Lekin men baribir o'jarlik qilib shu yo'lni tanlayapman. Bu bilan o'zimni, kelajagimni o'zim barbod qilmayapmanmi? Ertaga oila qurganimizdan keyin farzandli bo'la olmasak, bu hayotda nima keragi bor? Yo'q. Bunaqasi ketmaydi. Har ishda bir hikmat bor deb bekorga aytishmaydi. Balki hozir Sabinaning mazasi qochib qolganida ham bir hikmati bordir. Balki Alloh ko'zingni ochdi, ogohlantirayotgandir. Hali vaqt bor. Hammasini to'xtatib, o'rani ochib qilsa bo'ladi. Menimcha shunaqa qilsam, eng to'g'ri yo'l bo'lsa kerak. Begzod, o'yla. O'yla, o'yla. Yo'q. Nima deyapman? Astagfirullah, astagfirullah. Shaytonning gapiga kiryapmanmi? Axir bu menga berilgan sinov-ku. Allohga tavakkul qilib, bu qizga uylanmoqchi bo'luvdim. Endi gapimdan qaytmoqchimanmi? Ey Begzod, shaytonning gapiga kirma. Shayton seni vasvasa qilyapti. U gapiraveradi. Eng to'g'ri yo'l Allohga tavakkul qilish. Doktorlar xudo bo'libdimi? Alloh shifo berishni xohlasa, dardini bergan shifosini ham o'zi beradi. Bula gapiraveradi. Ko'zingni och Begzod. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'zingni bos. Va'da berganman. Endi va'damni ustidan chiqaman. Bizni oiladan nomardlar chiqmagan. Ha dada. Xo'p, xo'p. Qachon borishim kerak ekan? Mayli, men bo'lmasa biletlarni surishtirib ko'ray-chi. Endi reyslar ham ko'payib qolgan hozir Moskvaga. Men bo'lmasa biletni qiziqiy, keyin sizga aytaman. Aha, xo'p. Dadajon bilan gaplashdingizmi? Ha. Tinchlikmi? Moskvaga срочно borishim kerak ekan. Hamkorlar bilan shartnomani yangilab, kelishim kerak ekan. Yaxshi bo'ldi. Men ham siz bilan birga boraman. Qayerga borasan? Moskvaga? Iye, qayerdan chiqdi bu gap? Nodirni qattaligini aniqladim. Bitta o'rtog'i bilan gaplashdim. U Moskvada bitta savdo markazida ishlayotgan ekan. O'shani endi siz bahona birga borib ko'rib kelaman. Ko'zim bilan ko'ring. Xotirjam bo'ling. Oyimni ham xotirjam qiling. Nima deysiz? Ey, men u yerga ishga ketmoqchiman. Ish bilan boraman, kelaman. Senga nima boribdi? Keyin senga Nodir Moskvada deb kim aytdi? Aytyapman-ku, o'rtoq aytdi. Kim nima desa ishonib ketaverasanmi, qatti desa? Endi g'ulom aka, bahona qilmang. O'zingiz anonda aytuvdingiz-ku, seni chet ellarga olib boraman deb. Endi bormaysizmi? Men ish bilan ketyapman. Dam olgani olib boraman dedim. Xo'p, ishingizga xalaqit bermayman. O'zim borib qidirib kelaman. Shundoqqina aylanib qidirib kelaman.
Moskva nima senga kichkinagina shaharmi, shundoqqina aylanib keladigan. Endi baribir bir narsa qilsa bo'ladi-yu. O'zbeklar ko'p deb eshitganman. Keyin yana bittasini o'sha yerda surishtirishim kerak. Nima ishlar qilganini bilishim kerak. Ja, qiziqadigan narsang ko'p ekan-ku, ha? Menga qara, men o'zim surishtirib kelsam-chi? Yo'q, bo'lmaydi. Men ham bahonada havo almashtirib kelaman. Bilasanmi, uyola juda ham sovuq. Hozirdan qor yog'ishi boshlagan. Qo'y, menga bir nima orttirmagin. Shamollab qolasan. Hech narsa qilmaydi. Anu sandiqdagi paltalarimni olib, chimadonga solib, tayyor qilib qo'yaman. Siz qachon ketdik desangiz, o'shanda ketamiz. Bolachi, bolaga kim qaraydi? Oyim qarab turarlar. Endi bahona qilmang, g'ulom aka. O'zingiz olib ketgingiz kelmayapti-da? Bo'pti, o'ylab ko'ray-chi. Ha, Sabina, bo'ldimi? Bo'ldi. Hammasi yaxshi ekanmi? Ha, yaxshi. Bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Nima qilgan ekan o'zi? Shu, dorilarim vaqtida ichmagandim, shunga. Xo'p. Doktorlar nima deyapti? Yotib davolanish kerak bo'lsa yota qoling. Yo'q, kerak emas ekan. Shart emasmi? Yo'q, shart emas. Xo'p, uchrashib chiqing bunda. Yo'q, shart emas, bo'ldi. Pulini berib yuborish kerak-da. Yo'q, bo'ldi. Xo'p. Nima qilamiz unda? Ketdikmi? Ketdik. Yuring. Mana Zebo. Zakski amariza topshirib oldik. Endi menikisan. O'zi shundoqa meniki eding-ku. Endi qonuniy menikisan. Qosh aka, o'zi bitta narsa so'ramoqchi edim sizdan. Nima? Qanaqa qosh aka? Mana nima tilim kelishmagan-ku. O'zi sizlagin dedingiz-ku. O'shanga sizlayapman. Men seni sizlayotganingga hech narsa demayapman. Endi qosh akaga balo bormi? Endi bir kami meni ayolim, turmush o'rtog'im laqabimni aytib chaqirish qoluvdi. Kulma, otimni aytib chaqirgan. O'z otingiz nima edi? Hazillashdim. Shu asabimga tegishni yaxshi ko'rasan-da. Xo'p, Komil aka. Komil aka emas. Pasportimda Komiljon deb yozilgan. Komiljon aka degan. Hech oshib ketgan joyi yo'q. Men oshib ketsa o'zim bilaman. Xo'p, nima deyatuvding? Xo'p. Gapingni ham esingdan chiqarib qo'ydingmi? Yo'q. Xullas, biz to'ydan keyin qayerda yashaymiz? Uy to'g'risida umuman og'iz ochganingiz yo'q, gapirganingiz ham yo'q menga. To'g'risini aytaymiz, Zebo. O'z uyim yo'q. Chunki menga kerak ham bo'lmagan. Ofisda yashab yurardim. Hozir bo'lsa mehmonxonada yashayapman. Nima endi biz ham mehmonxonada yashaymizmi? Yo'q, bu haqida ham ko'p o'yladim. To'ygacha xudo xohlasa uy olamiz. Bir ikkita maklerlar bilan gaplashdim. Uylar ko'ryapman. Bittasi bo'lmasa bittasini olamizda. Bugun ham ko'rishishim kerak makler bilan. Xohlasang yur, birga boramiz. Uy tanlaymiz. Xohlasang deganingiz nimasi? Albatta xohlayman. Birga yashaydigan uyimiz-ku, birgalikda tanlashimiz kerak. Meni ham dedim zo'r. Seni dedingga shubham yo'q. Bo'lmasam, menday bolani tanlarmiding? Ketdikmi? Yoki birinchi ovqatlanamizmi? Farqi yo'q. Ketdik. Xo'sh, eshitamiz sizni. Xo'p. Mani guvoh sifatida chaqirgan ekansizlar, hammasini gapirib beraman. Xullas, men o'sha kuni bordim u joyiga. Borganimda shu tanishimni ko'rib qoldim. Ular qanaqadir dori ichirishganmi, aldab olib kelishganmi, nimadir qilib olib kelishgan ekan. Men u qizni ko'rib, u yerdan olib ketdim.
Men bu işki güvah bop kaldım. Bar gap şu. Çünerli. Siz yoldanıma koyduğunuz yarım keçesi. Ula bilen aldığından tanışmısınız? Yok. Men internette tanışken idim. Hop. İnternette tanışıp yugurup aldığı keldiniz. Hı? Demek ki? Kim bilen internette tanıştığınız yugurup aldığı keti uğras mı? Endi... Açıkçası getirdiğim bu sen bilas mı? Beni belim ağrıydı. Belim de tuz yığılgen mi bilmiyim ha? Sizge okşap, maşnak ofiste işliyemiz diye bizden. Ne iş kılas? Tergi okulas mı? Yo, bite firmada rakhbar mı? Hı-hı. Endi şu belim okalatı, bir masaj kıldırsam, tuzlar eriydi mi? De borgen idim. Okalattiz mi? Yok. Nege? Bordum, keyin u yerdan ketdim. Oldilar ham massajga borib turamidingiz, mana shunaqa belingiz og'rigan paytda yo o'sha kuni birinchi borishingizmidi? Eh, o'rtoq boshliq, siz nima meni tergovga chaqirdingizmi yo guvohlikka chaqirdingizmi? Faras qilaylik, tergovga chaqirdim. Yo'q. Men ustimdan ariza tushmagan. Agar ustimdan kimdir ariza tashlasa, keyin siz menga telefon qilib chaqirsiz. Keyin mashta o'tirib, men sizning savollaringizga javob beraman. Hozir men bu yerda faqat guvohman. Ko'rgan bilgan narsamni aytaman, bo'ldi. Boshqa hech nima gapirmayman. Keyin ortiqcha narsa so'rashga haqqingiz yo'q menda. Nega? Men sizga yana aytaman, men tergovda emasman hozir. Men bu yerda guvoh sifatida o'tiribman. To'g'ri. Ja qonun qoidalarini yaxshi bilarkansiz-a? Ha, endi odam o'zi uchun bilish kerak-ku, to'g'rim? To'g'ri aytasiz. Sizni faqat butki guvohlikka chaqirganmiz. Tergov qilishga haqqimiz yo'q. Nodir. Nami, anu firmaning ishini kim ko'rayotdi? Shohruh, ha, familiyangiz nima edi? Muxtorov Shohruh firmasi bo'yicha. Soliqdan qochib Abnalichka firmaga pul haydagancha. Ha, Raimov ko'rayotdilar. Bo'ldi, bo'ldi uchun. Xo'p. Sizni nomingizni qayerdadir eshitgandim-da, qulog'imga chalingandi. O'sha ariza deganingizga esimga tushib qoldi. Sizning ustingizdan ham shikoyat arizasi bor. Bilishimcha, firmani yurg'izar ekansiz. Qaynotangiz bilan birga ishlar ekansiz. Katta miqdordagi pulni har xil abnal firmalarga haydagan ekansiz. Yana soliqdan hisobotlarni yashirishga uringan ekansiz. Bu haqida ham shikoyat arizamiz bor. Nima deysiz? Hozir bu ish sherigimda ekan, Raimovda. Xohlasangiz ishlarni birlashtiramiz. Birgalashib ko'ramiz. Nima deysiz? O'rtoq Muxtorov, siz tergovga kelgan odam emas edingiz. Uzr, endi shunaqa bo'lib qoldi. Balki mana massajchini ishini ham bir-biriga ulab yuborarmiz. Balki ularga siz sherikdirsiz. Men qattan bilaman. Yarim kechasi o'tdi, nima qotdingiz? Birinchi marta bordim do'z. Xullas, hammasini shoshmasdan bir boshdan gaplashadigan joyga kelib qoldi. Qani? O'rtoq boshliq, bilasizmi? Meni mazam bo'lmayapti. Keling, menga ruxsat bering, men ertaga yaxshi bo'lgan paytim kelib, hamma savollaringizga javob beraman. Hozir sog'lig'im yaxshi emas, o'zimni yaxshi his qilmayapman. Hozir mashta o'zimni tashlab yuborishim mumkin. Qushimdan ketib qolishim mumkin, iltimos, menga ruxsat bering. Xolasiz, siz yordam chaqiramiz. Yo, men uyga borib dam olsam, ertaga kelaman. Ertaga hamma savollaringizga javob beraman. Muxtorov, siz qanaq qo'yib yuboraman. Siz menimcha bugun bu yerda qolasiz. Sababi sizni hozir qo'yib yuborsam, qochib ketsangizchi? Shuncha firmani ushlablar turibdi. Soliqdan qarzingiz turibdi. Bu yerda massaj ishi. Shundan o'z oyoq bilan kelgan odam qo'yib yuborsam, ertaga siz qochib ketsangiz, buni kasriga kim qoladi? Menmi? Sizni deb ishdan ayrilishni xohlamayman. Nimaga qochib ketaman? Men unaqa nomardlardan emasman, o'rtoq boshliq. Siz nomard emassiz? Yo'q, yo'q. Ertaga menga shunday qo'ng'iroq qilasiz, o'sha zohoti oldingizga yetib kelaman. O'shanda keyin bemalol xohlagan savolingizni berasiz, hammasiga javob beraman.
İltimos akajon, hozir menga ruxsat bering. Men to'g'risi g'alati bo'lib ketyapman. İltimos. Muxtorov, hozir sizni qo'yib yuborsam boshlig'idan gap eshitami? Meni onam ham mazalari yo'q. Onam yolg'izlar. Hozir xotinim homilador. Hozir oldilarda bo'lmasam bo'lmaydi. Onam ham davleniyalari bor. İltimos, ruxsat bering. Hozir uyga borishim kerak. Mayli, buguncha ruxsat beramiz. Rahmat. Alo. Ha. Ha, tushdi, tushdi. Xo'p. Alo. Alo, Sevara. Labbay dadasi. Ha, qayerdasan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shahar aylanib yuruvdim. O'zingiz qayerdasiz? Men mehmonxonaga keldim. Yig'ilish tugadimi? Tugadi yig'ilish, ha. Ha, o'zing qayerdasan? Men hozir Kremlning oldiga chiqdim aylanishga. Mana sovuqda-ya, sovuqqa qara. A, mayli endi, issiq kiyim olganman-ku. Uchirib ketay deyapti-yu, bunaqasini ko'rmaganman. Ha. Ha, meni ham paltam pastda turibdi, reception-da. Olib chiqurmadingizmi? Tozalatishga berdim. Tayyor bo'lgan bo'lsa chiqishingda avval. Xo'p bo'ladi. Qachon kelasan o'zi? Hozir bir pas aylanib boraman mehmonxonaga. Ko'chalar ham probka bo'yib yotibdi, qara. Hmm, shunaqa. Metroda kela qo. Tinchgina deysiz-da. Ha, tinchgina. Xo'p bo'ladi. Ukam yana ozgina u yo bu yoqdan so'rab qidirib ko'ray boraman. Menimcha befoyda deb qidirishing. Hozir nechta unaqa katta-katta savdo markazlari bor. Qaysi biriga borib qattan qidirasan hozir? Mayli, qo'yvering, chiqmagan jondan umidda, so'rab ko'ravering. Bekor o'tirgandan ko'ra. Moskvada keyin 1000 ta nodir ishlaydi. Qaysi nodirni qidiryapsan sen? Topilib qolar dadasi. Yo, rasmini ko'tarib yuribsanmi, men buni taniysizlarmi deb? Yo, jamchalik emas. Kel, kela qo. Xo'p, yaxshi. Men bu sovuqda bir nimani orttirmagan. Bo'ldi dadasi, bir pas yana aylanib boraman, xo'p. Chiqishingda paltam ham avval esingdan chiqmasin. Xo'p, juda ko'p esladingiz shu paltoingizni. Yaxshi ko'raman-da shu paltamni. Bo'pti, xo'p. Bo'pti. Xo'p. Qalay, uylar yoqdimi senga? Ko'rgan uylarimiz? Senga qaysi biri yoqdi o'zi? Hayteq remontli. Anu, oynalari katta-katta. O'sha yoqdi. Shunamagan keyin. Menga ham o'sha yoqdi. Lekin bitta joyi yoqmadi. Jo oynalari ko'p ekanda, katta-katta. Yaxshi-ku? Yorug' tushadi, havo kiradi. Endi qancha deraza ko'p bo'lsa, shuncha xavf ko'payadi-da. Keyin deraza ko'paygandan keyin uyning ichini tomosha qiladi hamma. Parda degan narsalar bor. Ha, bu ham to'g'ri. Lekin xavfsizlik jihatidan oyna ko'pligi yaxshi emas-da. Ertaga kimdir kelib otib ketsa-chi? Nimalar durasiz? Kim kelib otib ketadi? Toba. Hozir nima Amerikada yashayapmizmi? Gapirayotgan gapingizni qarang. Hech kim hech kimni otib ketmaydi. Bilib bo'ladimi? Hozir do'st bor, dushman bor. Bilasan, meni dushmanim juda ko'p. Do'stlarimdan dushmanim ko'p meni.
O'shaning uchun ehtiyot bo'lganimiz yaxshida. Bizga umuman derazasi bo'lmasa ham maylida. Hey, menga qara. Kelin ko'ylagingni hal qildingmi? Saloningni, sochingni, hammasini hal qilib qo'ydingmi? Hammasini hal qildim. Makiyaj prichoskalarimni ham gaplashib qo'ydim. Lekin makiyaj prichoskasini o'zining salonida qiladigan bo'ldi. Shu uyinga kelib qo'ya qolsa bo'lmasa ekanmi? Va o'zining salonida yaxshi qiladi-da. Hamma sharoiti bor. Endi to'y kuni tentirab yurishing qoluvdi-da. Xo'p, Romi. Shunda boraman, kelaman. Ish qilib, men seni to'y kuni poylab o'tirmasam bo'ldi. Xo'p, Romi. Poylatib qo'ymayman. Xullas. Bitta gap aytsam. Ko'nglim sal g'ashdi, Zebo. Uyqumda ham g'alati tushlar ko'ryapman-da. Bugun ham bitta tush ko'ribman. Tushimda Odil o'rtog'im bor-ku. O'sha bilan ikkalamiz otda ketayotgan ekanmiz. Ot shunaqa tez chopyapti endi. Egari yo'q ekan. Ikkalamizda. Otni to'xtata olmadik. Xullas otam katta bitta jarga kelganda sakrab tushib ketdi. Ikkalamiz ham otga qo'shilib jarga tushib ketdik. Shundan keyin birdan uyg'onib ketdim. Tushga nimalar kirmaydi, endi qo'ysangiz-chi? E, mayli. Yotishdan oldin yaxshilab cho'milib uxlasangiz unaqa bo'lmaydi. Har xil joylarda yurasiz-ku. Undan ko'ra marojniy yeying. Endi tilla, sen ishlarga ancha o'rganib qolding. Xudo xohlasa, bu yoqqa ham o'zing olib ketasan. Biz bu joylarni arendaga olganmiz. Endi yaqinda sotib olyapmiz. Senga ishonch bildiryapmiz. Kadastr chiqishini kutyapmiz. Xullas, senga ishonch bildirdikmi? Sen ham oqlagin. Qo'shakin seni tug'ishgan ukasi deb biladi. Xuddi shunday men ham seni shunaqa deb bilaman. Sen ham shunga yarasha uka bo'l. Tushundingmi meni? Kam bo'lmaysan ukam. Mana shu mehmonxona ishini yaxshilab o'rgansang, shu mehmonxonani senga bermoqchimiz. Bizani o'zimizni boshqa rejalarimiz bor. Bu mehmonxonaga ja qarab qolgan joyimiz ham yo'q. Seni keyin qo'shakang inskob kirib qo'ymoqchi. O'qishini gaplashib yuruvdi. Keyin bitta mashina ham qarashim kerak deb yuruvdi ukamga. Men aytdim, ja bo'lmasa o'zimni mashinamni beraman. Baribir almashtirishim kerak ukam. Tushundingmi? Eng asosiysi ishonchni oqla. Chunki yonimizga har xil bolalar kelib ketdi. Faqat qolganlari sadoqatlilari bo'ldi. Ichimizda eng ishonganlari ham o'zimizni payti kesa sotib ketdi. Bu olamda sotqinning jazosi bitdi. Tag'inam Alloh kechirgan biz kim bo'libmiz, kechirimli bo'laveramiz. Shuning uchun sen ham tilingga ehtiyot bo'l. Bosayotgan qadamingni o'ylab bos ukam. Bitta joyda ko'rgan narsangni boshqa joyda gapirma. Har doim o'zingni mening bo'lsin. Tushundingmi? Kimgadir qarab unga ergashmagin. O'shanda hayot tarzing joyida bo'ladi. Keyin tilla esimdan chiqib qolmasdan aytmoqchi edim. Bitta gap aytaman, faqat hech kim bilishi kerak emas. Xo'p. O'rtamizda qolsin, omonat. Qo'shakayni ham bilmasin. Nimaga? Sababi bor. Xullas, qo'shakayni to'yi bo'lyapti, xabaring bor-a? Aha. O'shanga surpriz qilmoqchiman. Bitta o'zim nomimdan emas, seni ham nomingdan. Anu tur agentlardanmi, qiziq. Qara. Dubaygami, Malayziyagami, Tailandmi? Xullas, chet elga. Misrgami? Aha. Xo'p. Borib 1-15 kun dam olib kelsin. Iloji bo'lsa to'yi ertasi kuniga gaplash. Xo'p. Faqat bilet olganingni hech kim bilmasin. Bitta men bilay, bo'ldi. Xo'p, xo'p. To'y kuni seni nomingdan sovg'a qilamiz. Nima deysiz?
Yoqqan bo'lsa bo'ldi, yurakam. Alo, ayı. Assalomu alaykum. Ha, yaxshi o'tiribsizlarmi? Xullas, men Nodir ishlaydigan joyga keldim. Bunaqa manzilda hech qanday Nodir ishlamas ekan, ayı. Ha, kelib men surishtirdim. Ha, so'radim. Abdullayev Nodir Xayrullayevich. Yo'q deydi. O'g'lingiz aldab bizni qatta yuribdi ekan, oyi. Qayoladan qidirib keldi mana shuni. Shu ikkita o'g'lisi kiyondan kuydirdi deysizmi? Bilmayman, yo'q hech qatta, oyi. Shu endi, oyi. Boshqa joylarni qidirsam kerak. Endi to'g'risini aytaman-da, oyi, nima? Yosh bola emasmiz-ku. Endi ukam begona yurtlarda sarson bo'lib yurmasin deyman-da, oyi. Xo'p, xo'p, oyi, yig'lamang, bo'ldi, o'zingizni bosing. Men sizni yuragingizni siqish uchun gapirayotganim yo'q-ku. Haytgan chanu. Dilnos ishlagan restoranni topib bordim. Rostdan ham homilador bo'lib bolasi tushgan ekan, oyi. Xullas shunaqa. Ha. Oyi, men ham hozir bir ikkita joyga borib yana qidiraychi. Yangilik bo'lib qolsa sizga xabar berarman. Bo'pti, siqilavermang, yaxshi bo'ladi hammasi. Yaxshi o'tiringlar. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Bizga Qosh aka kerak edilar. Qosh aka? Nima masala bo'yicha? Shaxsiy masala. Hozir chetda turib turinglar, men so'rab ko'raman. Xo'p. Qosh aka, sizni ikkita qiz so'rab keldi. Kim ekan ular? Nima shaxsiy masala dedi. Otini aytmadimi? Chaqiraveraymi? Ha, chaqiraver. Keluringlar. Ye. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Va alaykum assalom. Ke. Ke. Sekiro. Bo'pti. Sizga tashlab o'ringlar. Men yana bo'laman, xo'p. Chaqirarsan? Shahnoz, nima qilib yuribsan? Sen kasalxonada bo'lishing kerak emasmi-da? Kasalxona dedim. Yoningizga bir soatgina ruxsat so'rab amallab keldim. Eshitaman. Menda gaping bormi? Qo'shik. Nima uchun menga yordam berdingiz? To'g'risi, operatsiyaga pulni siz berganingizni eshitganimdan beri
İçimni tırnıp dışadım. Şu savolge cevap oluş için geldim. Nimaga? Şunca işten keyin, aramızdaki şunca gap sözden keyin, şunca pul berip meni hayatımdan kutqarıp qoldingiz. Meni o'lishim sizga ko'proq foyda emasmidi? Nima uchun deysanmi? Bu to'g'risi bu savolga javobni o'zim ham bilmayman. Sababi nima desam ekan? O'zim ham ko'p o'yladim. Alloh chevar zotda Allohni o'zi ro'para qilib qo'ydi. O'zim ham hayronman. Bollarga qaysidir bir qiynalgan oila bo'lsa, kasal inson bo'lsa, topinglar, yordam beramiz deb aytgandim. Eng qizig'i, ular seni topishibdi. Ular seni tanimasdi. Yangi bolalar. O'zim ham senligingni bilmadim. Oxirida oila bilan gaplashganimdan keyin bildim. Bunda ham bir hikmat bor deb o'ylab yordam qildim. To'g'risi, o'sha paytda seni gilamga o'raganimda, qabr qaziganimda, seni o'lib qoldi deb o'ylaganimda, yashashingni juda ham istagandim. Yuragimdan istagandim. Shu istagim uchunmi? Xudoyim shu ishni qildimi? Seni menga ro'para qildi. Hayotda qolishing uchun meni sababchi qildi. Aytishlaricha, insonlarning hayotini Xudo qaytarib berib, to'g'ri yashashlari uchun ularga imkon berar ekan. Seni hayotingni Xudoyim bir emas, ikki marta qaytarib berdi. Bu narsadan faqat to'g'ri xulosa chiqarishingni xohlayman. Bundan buyog'iga chiroyli yasha. Tezroq tuzalib ket. Ikki marta o'limdan qaytdingmi? Endi hali beri o'lmaysan. Umring uzoq bo'ladi, Xudo xohlasa. Tezroq tuzal. O'zingga bir mos chiroyli oilaga turmushga chiq. O'zingga o'xshagan shirin farzandlarni onasi bo'lib yurgan bir insonni baxtli qil. Senga akalik maslahatim shu. Meni ko'rganingda kulib salomlash, kulib xayrlash. Shuni o'zi yetadi. O'zingni meni oldimda qarzdor hisoblama. Men sen uchun emas, faqat Alloh uchun, Allohni roziligi uchun yordam qildim. Seni ham oldingda bir muncha gunohlarim bor. Xafa qilganman, dilingni og'ritdim. O'shaning uchun ham Alloh chevar zotda. Endi yana bunaqa gaplashishimizni fursati bo'ladimi, yo'qmi? Bilmadim-u. O'shaning uchun hozir yaxshi yomon gaplarimga rozi bo'l. Kim o'ladi, kim qoladi, buni hech kim bilmaydi, faqat Alloh biladi. O'shaning uchun men sendan roziman. Sendan mingdan ming roziman. Faqat sen ham rozi bo'l. Esingda bo'lsa, oxirgi ko'rishganimizda ro'parandan chiqsang, mazangni qochiraman degan edim. Endi bu fikrimdan qaytdim. Sen ham yaxshi fikrda bo'l. Aytgancha, yaqinda to'yim. To'yimga kelarsan, mehmon bo'lasan. Mana bu hozirgi yoningdagi qizing bor-u, o'shani ham ol. Qizim emas, dugonam-ku. Men qizing deb o'ylabman. Bijildoligidan. Xo'pmi? Xo'p. Thank you.
Menga qara, Shahnoz. Shuncha nimani gaplashdinglar, hech eshitmadim boru. Rosa pichirlab gapirding. Unda balan-balan gapirsang bo'lardi-yu. Sen eshitishin shart emas. Bu shaxsiy gap. Nega ekan? Men nasring bom seni. A? Chaqirdingmi taksi kelib qoldimi? Ha, hozir keladi. Kelyapti. Ozgina qoldi. Menga qaragan. Seni chi u o'ldirmoqchi bo'lgan. Menga qara, to'rsnet, to'rsnet menga qara. Gilam ko'rganman dedi shunaqami? E qo'rqasiganman dedi. Nima dedi yana? Men yaxshi eshitmadim. Hammasini eshitibsan-ku. Yana so'rashingni qara. Shahnoz, hammasini aniq eshitmadim. Lekin adashmasam oxirida to'yga chaqirdi meni ham. Shu to'yga boraman. Aytib qo'y. Xo'p. O'zi anunda o'rtog'ing to'yiga boramadim. Menga qara, uning to'yi bo'ldimi o'zi? Yo'q, to'yi buzildi-yu. Yo'q, Ko'rding? Shunaqa bo'ladi. Men siz o'tgan to'y buziladi. Unga ham aytib qo'ygan. Men chaqirmasam, uning ham to'yi buziladi. Xo'p. Taksi keldimi, qarachi? Ha, mana kelyapti. Qara. To'xta. Ana to'xtadi. Yur. Yuliya Nikolayevna. Bizani firmaning shartlari nima bo'ldi? Sizlarga ma'qulmi? Ko'rib chiqdinglarmi? Agar ko'rib chiqqan bo'lsanglar, qachon договор qilsak bo'ladi? Нас всё устраивает. Мы всё рассмотрели и готовы подписать договор. Завтра с вами свяжемся. Большое вам спасибо. Всего доброго. Спасибо, хлоп. Alo. Dada, assalomu alaykum. Hammasini gaplashdim. Hammasi hal bo'ldi, xudo xolasa. Moskvadagi hamkorlarimizga bizani ishlar juda ham ma'qul bo'ldi. Bizani shartlarga rozi. Keyin ertaga abetdan keyin договор qiladigan bo'ldik. Endi bilasiz-ku meni. Tishlagan joyimni qo'yib yubormayman. Shuni aytib bir xursand qilib qo'yib edim. Onam yaxshilami? Uydagilar, bolalar hamma yaxshimi? To'polon qilishmayaptimi? Ha. Sevara shotda hozir yaqinda keluvdi. Juda ham sovuq. Ancha sovuq. Issiqdan sovuqqa kelib, o'zimizni ham boshimiz aylanib qoldi. Issiq kiyinganmiz, xavotir olmanglar. Xudo xolasa ertangdan qaytamiz. Xo'p bo'ladi. Yaxshi o'tiringlar, uydagilarni so'rab qo'ying. Aha, xo'p bo'ladi. Alo, assalomu alaykum. Adajon yaxshimisiz, tuzumsiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Bezovta qilmadimmi? Adajon bitta hozir muammo bo'lib qoluvdi. Mani hozir telefon qilib chaqirishdi. Ichki ishlarga. Har xil gaplar gapirishyapti. Soliqdan qarzim bor. Qanaqadir abnal firmaga pul haydagansan deb qamalishing mumkin deyapti adajon. Shunga boshim qotib qoldi. Siz bu narsalardan xabaringiz bormi? Hmm.
Vay adıcan, endi azgina tushunmovchilik bo'ldi, anglashmovchilik bo'ldi. To'g'risini aytsam adıcan, menam shoshib qoldimmi, adashib qoldimmi, bilmayman. Endi bir nima qilib yordam bermasiz bo'lmaydi. Ularni ja avzoyi buzuq. Hozir o'zi meni olib qolishmoqchi edi. Yalinib-yalinib zo'rg'a chiqib oldim. Aman qamab qo'yishsa nima qilaman adijon? Iltimos. Yapırmastan can.